Chelsea'ni retro formasini kim eslaydi? Mana o'shalar. O'sha paytda retro, endi hozirgi paytda bizlar uchun retro, o'sha paytda zamonaviy formasi bo'lgan Chelsea'ni futbolkalari. Tepada ko'p to'ylari, mana qora, oq futbolkalari. Bu yerda sumkalari bor, ryukzaklari. Mana futbolchilar hamma narsa bor, mana sharflari dahshat. Xullasma, Chelsea'ni stadioniga keldim. Stamford Bridge'ga muzey bor ekan, va stadionga kiradigan joy bor ekan, kirgizadi ekan. Men endi stadionga kirishga ulgurmay qoldim. Hozir muzeyda mana magazinga kirib, vobshe hayron qoldim. To'g'risi, keyin kubiklar bor ekan. Liga chempioni, Yevropa ligasi, Premier Liga hammasini kubigi bor ekan. Agar sizlarga hammasi qiziq bo'lsa, kanalimizga like bosib, obuna bo'lib qo'yasizlar va do'stlaringizga bo'lib qo'yasizlar.